Assalomu alaykum, Pazanda kanalimizga xush kelibsiz. Bugun juda ham chiroyli ko'rinishi bilan, mazasi bilan qabar pishgandan so'ng sinmaydigan ekler retsepti bilan bo'lishaman. Birinchi, xamir tayyorlash uchun idishimizga 2 stakan suv solamiz, 800 gram sariyog' solamiz. Qaynagandan so'ng yarim choy qoshiq tuz, 2 stakan un qo'shib aralashtiramiz. Unni yaxshilab aralashtiramiz, xamir tayyorlashga olovni o'chirmaymiz. Ko'rganingizdek, xamir tayyor bo'ldi. Olovni o'chirsa ham bo'ladi. Xamir sovigandan keyin 4 ta tuxumni solib aralashtiramiz. Mana xamirni quyuqligi bu shaklda krem qopiga kremni solib olamiz. Patnisni yog'lab xamirni mana shunaqa shaklda siqib chiqamiz. Oldindan isitilgan 180 gradusli duxovkada qizarguncha pishiramiz. Pishayotganda duxovkani og'zini ochmaymiz. Qizargandan keyin ochamiz. Ekler havo bilan ichgani uchun duxovkani ochsak sinadi. Mana juda ham chiroyli pishib, qabarib chiqdi. Krem uchun 150 mg sovuq sutni idishga solamiz. 1 paket krem shanti qo'shamiz. Mikserda oldin sekin, keyin oxirgi tezligida mikser qilamiz. Krem tayyor. Krem paketga krem solamiz. Keyin ekleri tagidan krem uchun teshib, keyin ko'rganingizdek ekleri kremiga yaxshilab to'ldiramiz. Krem soviganingizdan keyin tortishingiz mumkin. Endi kesib sizga ichini ko'rsataman. Ichini ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli, mazali, yumshoqqina ekler chiqdi. Bu retseptdan 20 ta ekler chiqadi. Yoqqan bo'lsa like tugmasini bosishni unutmang.